Assalamualaikum muhtaram televizor ko'ruvchilar, ko'rayotganinglar Erkin Osiyo radiosi Tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasi. Mazkur programmamizda mushu bir hafta jarayonida radiomizda Uyg'urlarga doir berilgan bir qism muhim xabarlarimizni eslatib o'tmoqchimiz. Men Erkin. Men Gulchehra. Egallanishicha, Xotan shahrining To'sila yezida 25 yoshli Ahmad To'xti Xudobadining so'roq ustida Xitoy soqchilarining qurolini tortib olib, ilgarikin 7 nafar soqchini etib tashlaganligi ma'lum bo'ldi. To'silla yezilik partikom va hukumatning 20 avgust chiqargan tutish buyrug'ida Qashqon jinoyatchi Ahmad To'xti Xudobadini tutib olganlarga 300 ming so'm, uchur bilan ta'minlovchilarga 100 ming so'm mukofot berganligini e'lon qilgan. Ma'lum bo'lishicha, yaqinqi bir qancha kundan buyon Xotan shahrining To'silla yezida barliq yo'llar qamal qilinib, umumyuzlik aqtirish ilib berilgan. Radiomizning yerlik ammadan egallashicha, Ahmad Xudobadi 25 avgust kuni tingtingchilar tarafidan tutilib qolganligi ma'lum bo'ldi. Yaqında Rabiya Qadir xonimning hayoti bayon qilingan O'limdan qaytgan mahbus nomli kitob Uyg'ur va turk tillarida nashr qilingan. Mazkur kitob yozuvchi Abdulhakim Boqiy Eltabirning qalamiga mansub bo'lib, uning turkcha tarjimasini Turkiya Egey universiteti professori Alimjon Inoyat ishlagan. O'limdan qaytgan mahbus nomli kitob 27 avgust kuni Istanbuldagi Taxlimakon Uyg'ur nashriyoti tarafidan birli vaqtda ikki xil tilda yo'riq ko'rgan. Mazkur kitob Rabiya Qadir xonimning balalik chog'lari, ota-ona va avlod so'ygisi, hayot uchun kurash hamda zindondagi 2045 kun qatorliq 4 bo'limdan tarkib topgan. Ikki tilda birli vaqtda nashr qilingan bu kitob Rabiya Qadir xonimning hayoti haqida muajiratda yo'riq ko'rgan yana bir yangi asar ekan. Xalq Tori Uyg'urcha kanalining xabariga qaraganda, Uyg'ur Avtonom rayonlik jamoat xavfsizlik nazorati axborot sohasiga bayonot berib, buningdan keyin Uyg'ur elidagi aholilarning bir parcha iltimos jadvalini to'ldirsila pasport ola oladiganligini bildirgan. Doirlar Xotan shaharlik jamoat xavfsizlik idorasi chegaradan kirib chiqishni boshqarish atritining pasport bejirishini tezlashtirish va oddiylashtirish uchun yangidan 32 xodim qabul qilganligi, ismini qo'shib ishlayotganligini davron solgan. Halbuki radiomizning Xotandagi yerlik aholilardan egallashicha, atanmış pasport elishni osonlashtirish davrining kaynida Uyg'urlarga nisbatan yanılı cheklimining mavjudligi ilgari surilmoqda. Aholilardan 71 yoshli bir buvay soqchixona mening pasport iltimosimni yeshing cho'nkan deb rad qildi. Ammo asharga haydaydigan chaqda yeshimni so'rabmi qo'ymadi deb shikoyat qildi. G'arbda erkin va hur fikrlarning bo'shigi deb qaralgan universitetlarning bugungi kunda Uyg'ur elidagi eng sezgur siyosiy munbarga aylanganligi diqqat qo'zg'amoqda. Ma'lum bo'lishicha 1980-yillarda oliy maktablar Uyg'ur avtonom rayonining siyosiy atmosferasini o'lchaydigan termometr deb atalgan. Halbuki bugungi kunda Uyg'ur elidagi oliy maktablarning ilmiy natijani emas, balki siyosiy o'lchamni birinchi o'ringa qo'yayotganligi ma'lum bo'lmoqda. Yaqinda muajirat hayotini boshlagan bir nafar Uyg'ur oliy maktab o'qituvchisi o'z bayonlari orqali Uyg'ur elidagi oliy maktablarning sirtqi bilinmagan yana bir yuzdagi yo'qlikni qayirdi. U o'z bayonlarida maktab ma'muriyatidan tortib toki har qaysi fakultet va darsxonalarga qadar siyosiy sensorlarning qattiq kontrolida ekanligini oshkor qildi. 2008-yili 3 yillik qamoq jazosiga hukm qilingan sobiq jurnalist Mahbuba Ablashning bir necha yil avval qo'yib berilganligi ma'lum bo'ldi. Bir nafar radio anglag'uvchimizning bildirishicha, Mahbuba Ablash 3 yil turmada yotgandan keyin 2011-yili qo'yib berilganligi ma'lum. Onun hozir Urumchidagi ma'lum bir idorada ishlaydiganligi ilgari surilmoqda. Radiomiz bu xabarni dalillash uchun Urumchiga telefon qildi. Telefonimizni qabul qilgan Mahbuba Ablash o'zining Mahbuba Ablash ekanligini aytgan bo'lsa-mu, lekin u radiomiz ziyoratini qabul qilishni rad qildi. Mahbuba Ablash aslida Şinjan xalq radio stansiyasining muxbiri bo'lib, u 2008-yili Xitoyning atalmış qo'sh til ma'rif siyosatini tanqid qilganligi uchun qo'lga olingan. Amerikadagi Dialog fondi jamiyati ayni chaqda Mahbuba Ablashning bo'lgunchilik jinoyati bilan ayblanganligini bildirgan edi. Xitoy hukumat taratqullarining bildirishicha, Uyg'ur elining Xotan, Qashqa, Qarmay, G'ulji qatorliq shaharlarida 45 kishining sotlanganligi ma'lum. Doirlar ularning chegaradan qonunsiz o'tib, jihad qilish uchun mang'anligini ilgari surgan hamda ularning Xitoy qonun bo'yicha sotlanganligini bildirgan. Ularning ichida odam qochoqchiligi bilan ayblangan 18 kishining Xitoy ekanligi, chegaradan qonunsiz qochganlarning bo'lsa Uyg'ur ekanligi xabar qilingan.
Xinhua agentligining oshkorlashicha, ulardan 8 nafar Uyg'urning Qashqarda, 3 nafar Uyg'urning Xotanda sotlanganligi ma'lum. Xitoy hukumati chet ellarga qochgan Uyg'urlarni terrorlikqa bog'lasimi, lekin xalqarodagi kuzatuvchilar Uyg'urlarning siyosiy, diniy va milliy zulm tufaylidan chet ellarga qochayotganligini ta'kidlamoqda. Muhtaram televizor ko'ruvchilar, Erkin Osiyo radiosi Tor televiziyasining haftalik xabarlar programmasini ko'rdinglar. Kelar hafta ko'rishaylik. Xayr xo'sh. Xayr xo'sh. Aman bo'linglar.